Bugundan boshlab mashinamning o'zini qonun qoidalari bor. Marhamat, mana shu qonun qoidalarini o'qib chiqib, rozichilik bildirib, qo'l qo'yganingizdan keyin harakatni davom ettiramiz. Marhamat, o'qi. Nima zinakla bu? O'qi, o'qi, ovozingni balandroq qilib o'qi, eshitsan ular ham. Birinchi qoida, mashinamga chiqib olgach, Bluetooth, AUX yoki USB so'rash qat'iyan man etiladi. Mani mashinam faqat mana shularimni eshitadi. Mana USB bilan olib tashladim, bo'ldi, bermaydi. 69-chi qaror B bandi bilan mashinamni ruxsatsiz kovlash, ruxsatsiz biror bir jihozga tegish va o'sha jihozni o'zlashtirib olish eng kam ish haqqining 2 baravaridan 10 baravarigacha jarima qo'llaniladi. O'rtoq ma'mul oluvdi mani kuni. Menga kerak emas ekan. 33-chi moddaning A bandida aytiladiki, mani mashinam musulxona emas, yegan ichganingni orqangdan tozalab yur it. Aks holda eng kam ish haqqining 15 baravaridan 20 baravarigacha jarima solinadi. Buni tashlayman. 4-tinchisi, iltimos eshiklarga suyanmang. Bunga jarima yo'q, lekin ogoh bo'ling. 5-tinchisi, mashinada tamaki mahsulotlari va spirtli ichimliklar chakilmasin va ichilmasin. Eng kam benzin haqqining 15 baravarigacha jarima solinadi. İçinde o'zi qolmagan ekan. Ha, o'tirib. 6-tinchisi, mashinada farosatingiz ishlamay, badaningizdan badbo'y hid chiqarsangiz 3 yildan 6 yilgacha, ya'ni hidiga qarab mashinaga chiqishdan mahrum bo'lasiz. O'zimizni tilda aytganda lishon bo'lasiz. Voy. Hozimash qonun o'qib turdim-a? Nima qilay? Qo'rqib ketdim qonunni eshitib. Nima deb o'ylaysizlar? Necha yil lishon bo'ldim? Brat, bu hidiga qaraganda bir 20-30 yil kirmaysan mashinasiga. Nima qilay? Qani nora yuvdim kecha, shunaqa chiqib ketdi. Qo'ying, nima deb o'ylaysizlar?